Hastada yursangiz qanaqa yurasiz? Yuringchi. Bunisida yursam, yurolmayman. Ha, bo'ldi. Beshta грыжа lari bor ekan onamizni. Xudo xohlasa, hozir результат ni ko'ramiz. Men katta ixlos bilan keldim oldinga. Ay, Sekin sekin uramiz. Nechta bo'ldi, farzandi? Uchta. O'sha Rossiyada ishlarmidi? Qozog'istonda shu Xo'jayevni davolagansiz buniki. Ha? Xo'jayevni davolagansiz. Bu uchinchisi. Voy, ay desam, yuzga taqalayapti, eshitamizni. Baqiring. Baqirganmisiz oldin? Mana, qadrdonlar, hozirgi hoji onamizni muolajalari tugadilar. Qali endi, hoji ona? Rahmat. Voy, yuragan kunim bor ekan. Bugun mashina yursam ham, mana, yuragan kunim bor ekan. Ha, hozir hassada ham zo'rg'a kirib keluvdingiz a? Mana, yuribman. Mana bu birinchisi boshlanishi hali. Aqay yuring endi. Rahmat. Mana, qizlar olib keldilar. Yaxshi? A? Zo'r. Hassada kelishadi mana o'zlari. Hammasi ishlaganim yo'q. Yolg'ondan emas, a? Rostdan tuzaldi. A? Yo'q, yolg'on yo'q. Ba'zi bir aktyorlar rol o'ynab beryaptimi ham deydida bizni kommentariyada. Ishonchim bo'ldi. Negativlar. Bo'pti, onajonim, salomat bo'ling. Rahmat bo'lsin. Keyin erta indin bu yasama hassani uyga yashirib qo'yasiz. Bo'ldi. Hozir ham qiynab ketaveraman shunday bo'lsa. Yo'q, bugunga mayli, hassa bilan ketavering. Ko'z tegib qolmasin.